Assalamualaikum. Bugün aynan bizda yangi natijalar. İsmim Muattar, familiyam Mamadaliyeva, yoshim 40da, Toshkent shahrida ishchi oilasida tug'ilganman. Hayotda tibbiyot sohasida 17 yillik tajribaga ega tibbiy xodimman. 4 nafar farzandim bor. Oilaliman. Asosiy maqsadim bu loyihaga kirib kelishimda mahsulot edi. Haqiqatan ham juda ham zo'r natija olganman mahsulotdan. Farzandlarimda 4 nafar farzandimdan ikkitasida juda zo'r natija olganman. Eng katta farzandimda shifokorlar tomonidan kuchli allergik holat ko'rsatilgan. Uni aynan nimagaligi aniqlana olmagan, lekin shunga qaramasdan shifokorlar aynan burun sohasida nafas olishida 1%gina nafas olardi. Chig'anoqlarini kuydirib, juda ham katta jarrohlik amaliyotlarini amalga oshirishgan, lekin bu natija bermagan. Shu paytlarda mahsulot to'g'risida eshitib, kelib mahsulotni olib, farzandlarimga berish boshlaganman. Birdan ikkita korobka olganmiz. Mahsulotni farzandlarimga berish boshlaganimda eng zo'r natijani shu katta farzandimda 7-chi kunda ko'rish boshlaganman. Qanaqa natija bo'ldi? Natija birinchi o'rinda farzandimda nafas olish yo'llari zo'r ochilgan. Ya'ni allergik holatlardan burunda bitib qolardi, burunda nafas ololmasdi. Uxlaganda ham og'izda nafas olib yotardi, og'izlari qurib qolardi ertalabki turishiga, keyin ko'p bosh og'riyardi burundan nafas ololmagani uchun. 7-8 kunlarida tekshiruvga olib borganimizda burun bo'shlig'idagi holatlarini kamerada ko'rsatganda o'zim ham hayratda qolganman. Haqiqatan ham burun bo'shlig'ini yo'llarida shu burun bitib qolishi natijasida qonab ketishlar, mayda kapillar tomirchalarda mayda-mayda qonlarni qotib qolish holatlari ko'p kuzatilayotgan edi. Ulardan tromb holatlari, qon ketish holatlari kuzatilardi. Bunaqa holatlar bo'lmagan. Juda ham zo'r natija bilan chiqib kelgan, xursand bo'lib, o'zim ham ishonmaganman. Uyga kelganimdan keyin esimga tushib qolgan, voy, biz mana shunaqa mahsulot ichib otuvdik, shundan zo'r natija chiqishi boshlabdi deb. Keyin ikkinchi farzandimda ham natija olganman, orttirilgan yurak yetishmovchiligidan. Professional suzishga borardi. Suzishga musobaqaga ketishidan oldin tibbiy ko'rikdan o'tishi boshlagan. Shu ko'rikdan o'ta olmagan. Shunda shifokorlar chaqirib, farzandingiz ko'rikdan o'ta olmadi, suzishda umuman keyingi faoliyatini anaqa olib bora olmaydi deyishgan. Hayron bo'lganman. Haqiqatan ham saturatsiyasini ko'rsatib berishganda suv tegidi, o'z-o'zidan yuragi urmay qolar ekan. Bortirilgan deydi. Qaysidir paytda qattiq qo'rqqan yoki hayajonlangan yoki nimadandir juda ham qattiq ta'sirlanib ketgan. Shuning natijasida yurak yetishmovchilik kasalligini orttirib olgan deyishdi. Bu natijani biz zo'rini topdik. Ayni mahsulotda sababi 3 oyga to'lib-to'lmasidan turib, keyingi uje sport bilan shug'ullanishdagi holatida futbol ham o'ynamas edi, xansirab qolardi. Hozirgi kunda bemalol futbol ham o'ynaydi, suzishga ham boradi. Alhamdulillah, juda ham zo'r natija olganman. Ajoyib. Muattarxon, mana bu medik xodimi, ya'ni tibbiyot xodimasi siz. Siz baribir mahsulotni tushungansiz, qisman bo'lsa ham boshda. Valiologlarimiz ko'rsatmasi yoki vrachlarimizdan maslahat olib, dozani tartib qoidasini yozib berganmisiz? Qanaqa tartibda ichishi yoki o'z fikringizga binoanmi? O'z fikrimga binoan. Tushunarli. Shunda ham natija bo'ldi. Shunda ham natija. Sababi tibbiyot xodimi bo'lganim uchun ham, men buni tarkibi 100% tabiiyligi uchun ham bunda hech ham ikkilanmaganman. Buni ishontirib ayta olaman. Ikkilanmasdan bemalol boshida kamroq dozada bering, keyin ko'paytiring deyishganda ham yo'q, boshidan ko'p dozada beraverganman. Yaqindagi holatda bolalarda ham COVID-ni, ya'ni shu omikronni yengish tampi deyishganda ham eng kenja farzandimda juda qattiq allergik yo'tal bir oygacha bo'lgan mobaynida bu yo'tal to'xtamadi. Xuddi kuchukchaga o'xshab yo'taladigan bo'lib qoldi. Tezlik bilan mahsulot topib, o'zimizni hal mahsulot olishgani qamiz bo'lmagan edi. Boshqa kimdir nomiga olish kerak bo'lib qolgan edi. Sirasi olib, yana mahsulotni berish boshladim. 2tadan 3 mahal berdim. Taqataq to'xtadi. 2 kunda yo'talib, 1 oyda ham hech qaysi dori-darmonlar bilan to'xtata olmagan yo'talimizni mahsulotni berib, 2-chi kuni o'sha yo'tali to'xtagani aynan shu ofisdan borganimdan keyin sirasi men bugun yo'talmadim deb o'zi xursand bo'lib chiqib aytgandan keyin o'zim ham xursand bo'lib ketganman. Ajoyib. Muattarxon, to'g'risini ayting. Baribir tibbiyot xodimasiz, mediksiz. Badlarga yoki mana bunaqangi oziqada 60dan ortiq makro-minerallar bor-da. Siz qanaqa qaraysiz? Nima deb tavsiya bildirgan bo'lardi? Chunki ko'pchilik vrachlarimiz yoki sizni tengdoshlaringiz, sizni kasb egalaringiz sargina boshqacha fikrda. Shuni nima deb gapirib o'tgan bo'lardingiz, fikrlaringiz qiziq.
Doğru, fikrinizga qo'shilaman. Avvalambor boshida bu narsaga misol uchun to'laqonli tegiga yetib borib, bu mahsulot to'g'risida o'rganib chiqmagunga qadar inson baribir to'g'ri fikrni yurita olmas ekan. Buni hozirgi paytda o'zim juda ham ko'p ko'rdim. Aslida o'zi tibbiyot xodimlariga yana ham bir bor aytgan bo'lardim. Biz tibbiyot xodimlari bu narsani yana ham ko'proq bilamiz, yana ham ichkariroqdan bilamiz. Buni yana ham nima deydi, chuqurroq qarasak haqiqatan ham bu hozirgi paytda bizga global muammo bo'layotgan masalalarda biz uchun juda ham zo'r qo'l keladigan mahsulotlardan bittasi deb ayta olaman, ishonch bilan ham ayta olaman. Sababi demak, o'rganishda davom etmasiz. O'rganishda ham qanaqa har bir elementlarning ustida alohida o'tirib ishlab o'rganganman. Alohida internet biz uchun hozir juda ham zo'r qo'llanma. Har bitta element ustida ishlab, aynan gemoglobin qon tarkibidagi shu temir moddasini yetishmovchiligida eritrotsit moddasini kamayib ketishi va uni sun'iy ravishdagi aptekamizdagi dori-darmonlar bilan buni ko'targanimizda ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin uni yana tushib ketish holatlarini kuzatamiz. Men bu mahsulotda shu narsani kashf qildim. Mahsulotda tarkibidagi temir moddasi bilan kobalt moddasi birgalikda kelganligi uchun aynan qonni tarkibidagi eritrotsitni va undagi shakli elementlarni to'yinganlarini oshirib bergani uchun bu doimiy ravishda gemoglobinni ko'tarilgan holatni saqlab qolar ekan. Buni men natijalari bilan ko'rdim. O'shaning uchun ishonch bilan ayta olaman. Har bir tibbiyot sohasida bo'lgan insonlarga ham, sohasida bo'lmagan insonlarga ham bu mahsulot haqiqatan ham 100% tabiiyligi va har bir element ishlash funksiyasiga egaligini. Ayol qizlarimizga, asosan mana turmushga chiqadigan qizlarimizga nima maslahat berardingiz? Qisqa qilib aytganda. Bir so'z bilan aytgan bo'lardim. Mahsulotdan haqiqiy sog'lom ona bo'lib, sog'lom farzandni dunyoga keltirishi istasa, mahsulotdan 100% foydalanishlarini xohlardim. Sababi sog'lom ona albatta qo'chqordek o'g'illarni, qo'g'irchoqdek qizlarni dunyoga keltira olishadi. Sog'lom ona bo'lsa. Rahmat, baraka toping. Bu fikrlaringizni albatta yaqinlarimizga ulashamiz, chunki bu bizga kerak bo'ladigan ma'lumotlar. Ishlaringizda Believer loyihasida juda katta natijalar tilab qolaman. Boringizga shukr. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Yurtdoshlarimizga iltimos, sizda ham mana shu ajoyib natijalar bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling.